6-cı qısa. İştirib etay desa, ya kuch yetmagan. Oxiri o'ziga tugadi. Lekin Ahmad yanada o'ttirdi laylab yuratdi. Gulzar uni tortib, o'ltirg'izib qo'ydi. Bu vaqtda yolqimi o'rnisaga osmon palak shirin va'dalar beryotdi. "Ma'lishan, ben yog'in qilmadim. Men texi bo'ydoq. Mening muhabbatim yo'q. Seni yaxshi ko'rib qoldim. Menga ma'qul bo'l jinim. Nima desamchi, shuni berma. Bugun men bilan qol." Uning gaplari eg'izdan qechib turardi. Odash, men faqat chidayolmadim bu saranglarga. Bu yerdan ketaylik. Men shu odash jura qaytaylik. Ey, to'xtanglar. Day barsizlar. Bugun bizga amra bo'lmasangiz bo'lmaydi. Saranglar. Ko'nglimni ilashtirmay, yo'qlisha. O'rnisa somkisi bilan Gulzar oyiqi bilan ularning beshiga nachni urib yotqizib qo'yib chiqib ketishdi. Va ular mas bo'lib qoldi. Hisobotni ati o'zlari qiladi. Bizga mashin chaqirib bergan bo'lsangiz. Qani xalqas, bu yoqqa marhamat. Aramgoyimizning mehmonlarni to'shiydigan kasbim bor. Birdamda olib qo'ydi. Rahmat sizga. Hisobotni ati ular o'zlari qiladi. Ma'qul xalqas, avaylab menglar. Ularni mashinaga silib o'zitib qo'ydi. Tozimi bir tasdi qutuldik desa bo'ladi. Jinimada shundigina. Lekin Ravrus o'ynab oldik. Chiqim qilmay. Bundaq fursat kam tepildimi? Nəhətki gapni qilmag'ina odamga eslayilib tos qoldim yondirib etgili. Shahar markaziga kelganda o'rnisa. Men ichari tushib qolay, dedi. Bu vaqt allaburun kech soat 11 bo'lgan edi. Keyin ko'rishaylik adosh. Xo'shamsa. Bu yerdan o'rnisaga Farruxbay appagan uyga 10 minut berib bo'ladi. Nemichqikin uyni Gulzarga tegis kam edi. O Gulzarning chidamaydiganligini obdan biladi. Mashinadan tushgandan keyin salkin shamolda g'ingshib naqsh etqash uyga mangdi. O'rnisa uyga kirib telefoniga qaradi. Farruxbaydan puchur kelgan edi. Bugun bora olmayman, ati bora ko'zlim. Kelamsan kimma qeri? Kimsining ko'zining gap? O qaqshig'ash o'zini karvatga tashladi. Kiyimlarini almashtirmay, shu yotgancha atisi tushga yaqin aran o'rnidan turdi. O'rnidan turib, kiyimlarini almashtirib, yuz ko'zlarini yuvitib, soatga qargan edi, 11 dan eshibdi. Ajab uxlabdiman desa. Quzug'im shunda qashdi. Uyda bo'lgan bo'lsam, onam bu chaqqa necha uyg'otib, tomoq yeya deb chaqirib ketavog'idi. Shularni xiyol qilib turib, bo'g'ziga bir nima gaplashgandek. Burunlari qizirib, ko'zlari yosh agidi. Voy, men nimalarni o'ylab ketdim. U o'zi meni uydan haydayotgan tursa, meni azaldan yaxshi ko'rmaydi. Agar menga kuyingan, meni yaxshi ko'rgan bo'lsa, men bunday yashamaydim. Hammani qilgan shular. Men shularning sababidan musha ahvolga tushib qoldim. Meni o'ylabmi qo'ymagan kishilarni o'ylab ketganim qiziq desa, chiqib qo'zg'imni to'yg'izaychi. U shunday xiyollar bilan o'z-o'ziga g'odonishib qo'yib, sirtqa mangdi. Mushu vaqtda bechora onasining o'zi bilan dadasining rasmiga qarab, rasmni bag'riga besib, zar-zar yig'layotganligidan, uni qanchalik seg'inganligidan qilch bexabar edi. Ota-ona farzandiga hech qachon yomonlik o'ylamaydi. O'rnisaning bundoq bo'lib kelishiga ota-onasi emas, balki o'zining bosh-boshdoq joyliq sababchi. Lekin u buni o'zidan ko'rmay, ota-onasidan ko'rib, ularni qo'shitib, yig'iltib keldi. Bechora ona har kuni ishga qarab, qizim qachon kela, qayerdan kela deb ko'zlari yo'lda yum-yum yig'lab o'ltirardi. Qiz bo'lsa bundan xabarsiz, o'rdak suv yo'qmagandek o'ziga qilchi gunoh yo'qtirmay, hammani beqib cho'ng qilgan bechora ota-onasiga yuklab qo'yib, ko'ngli xohlagancha o'ynab kulib, chiqqili bo'lmaydigan cho'nqur balqoqqa borgan siri boshchilab cho'kiyotdi. O'rnisa tomoqxonaga kirib o'ltirishga Farruxbaydan telefon keldi. Voy jinam, nadasiz?
Men uyga kelsam yo'q-ku. Men bir tomoqxonada tomoq yey deb chiqqan. Kim bilan chiqqan? O'zim yolg'iz. Kelamsiz? Qaysi tomoqxona? Hozir boray. Vernisa o'rnini aytib berib, telefonni qo'ydi. Birdamda Farruxboy kelib bo'ldi. Va sizni shundoq sig'indim jinam. Bu necha kun shirkat ishlari bilan kelib bo'lamdim. Qanday ahvolingiz? Yaxshi turyapsizsiz? O'zingiz yolg'iz zerikdingizmi? Yo'qay, ko'rayotganingizdek turyapman shu. Dedi Vernisa boshqa gap qilmay. Farruxboy uning o'zidan ranjib qolganini his qildi. Va anglayotganimiz Miskina ovozliq asarlari. Haftadan keyin ishkirik bir to'xtam ishi bilan kirma. Ikkimiz birga kirib, siz xushal bo'lgandek o'ynab chiqamiz jinam. Rasma? Rasta o'tamsiz? Ha, albatta. Ay sizni aldab nima ishimni qilaman? Amsi yeni va menga verdingizda turungimi? Bo'ldi, ma'qul. Shatoq yo'q. Tomoqingiz ne bilan sovib qoldi. Tomoqni yeb bo'lgandan keyin ular Farruxboyning mashinasida uyga qarab oldi. Men ham mashinam bo'lgan bo'lsa bek yaxshi bo'ladi, dedi Vernisa. Parangiz bormi? Ba. Haydashnimi bilaman texi. Lekin shu mashinam yo'q. Vernisa og'zini umchaytdi. Bo'qqala. Farruxboy boshqa gap qilmay mashina haydadi. Uning bu turqidan pat oradan mashina olib berganligini his qilgan Vernisa o'zicha kulib ketdi. Uyga kirgandan keyin Vernisa Farruxqa o'g'ligi meni tug'ilgan kunim dedi. Ha? Nimishqa bo'ronroq demaysiz? Hozir dedim-ku mana. Qayerda qandoqroq o'tkazganingiz bor? Mening siz bilan o'tkazgim bor. Boshqalarni chaqirmay ikkimizla. Dedi Vernisa Farruxboyga tikilib qarab. Qani, shu kun kelsin. Siz cho'qam xush bo'lsiz. To'yoqsiz hayron qoldirib sizni. Rost otamsiz? Siz bek yaxshi jumo. Vernisa uning bo'yniga qo'lini silib, yuziga suyib qo'ydi. Ko'mirni qiziqda so'qishni o'ylagan Vernisa keyin mashinaning gapini unutib qolmasin deb qasddan tug'ilgan kunim dedi. U tug'ilgan kuniga cho'qim mashina sovuq qilganligini biladi. Bash tugicha 2 kun o'tdi. Saharda Vernisa tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin deb 5200 yuan qizil baliq topshirib oldi. Va tayyor bo'lib turing. Tushda sizni og'il borma deb yozilgan uchurni ko'rdi. Rahmat sizga. Deb yozib o'tgandan keyin kiyimlarini almashtirishga tutindi. Qip-qizil, uzun, yoqutliq, ko'rgan kishining ko'zini qamashtirgan ko'ylak. Putiga qop-qora egiz boshliq oyoq kiyib, chochlarini cho'qqisiga tugib, oldirmay o'ltirib kirib qoldi. 2 soatdan keyin tayyor bo'lib, o'rnidan turdi va aynakdagi aksiga qarab o'zi kulib qo'ydi. Uning bu turqini ko'rgan har qanday er kishi o'zini tuta olishi notayin edi. Qizil ko'ylak, ustiga oxranlik qisqa yepinchini yepinchoqlab, tayyor bo'lib turishi ishi qo'ng'iroqqa jirangladi. Farruxboy Vernisaga qarab qaytib qolgan edi. Bu rost sizmi? Bu rost sizmi Vernisa? Nimachi chiroyli bo'lib ketdingiz? Osmondan hurpari tushgan o'xshaydi debdi mataxi. Dedi Vernisaga boshdan oyoq sapchilib qarab. Ey, odamni xijil qilmang-a. Men deganingiz bu endi. Undaq emas. Rostli hurparidek bo'lib ketibsan. Oldinda chinib qoladigan bo'ldim dema. Yo'qay, sizmi shundoq kelishgan tursiz-ku mana. Qani mayli. Pastga tushib qargan edi. Qip-qizil mashina kun nurida parqirab turibdi. Tug'ilgan kuningga kichikini sovuq qabul qilgan jinam deb oshqushni Vernisaga uzatdi. Nimadoq chiroyli. Bu mashina menikimi? Rasmiy bo'ldimi? Haydab baqsam bo'lamdi. Albatta, xohlagancha degan. Vernisa mashinani haydab mandi. Farruxboy yanida o'ltirdi. Vernisaning tug'ilgan kunini shahar sirtidagi oromgohning yolg'iz kishilik xonasida shuncha hashamatli o'tkazib berdi. Kech soat 12 dan oshganda uyga qaytishni tas ko'rib, shu yerdagi mehmonxonada qo'nib qolishdi. Atsi sherin uxlayotgan Vernisani Farruxboy uyg'otdi. Uyga qaytaylik jinam. Men shirkatga borsam bo'lmaydi. Ha, ma'qul. Vernisa o'rnidan turib kiyimlarini ilib,
munchiq mangdi. Farruxboy uni akib qo'ygandan keyin o'zining mashinasini haydab chiqib ketdi. O'rnisa mehmonxona uyidagi sofada yetib, uyqusining chalasini uxlashga boshladi. Telefondan to'xtamay sayrishi O'rnisaning sherin uyqusini buzib etdi. Telefonni elishma qo'shaqmay chidab yetib baqdi. Lekin bu telefon hech to'xtaydigandek qilmaydi. Anamne, kimdi bu? Keyfimni uçurup, uyqumni buzgan. O shundoq deb qoqshqosh o'rnidan turib, so'mkasidan telefon oldi va "Vay, kim o? Nima ishing bor edi? Ajab odamni bezor qilib, ommag'andiki qo'yasan bo'lmamdi. Menda elishing bor deb urayveramda." qarshi tarafga gap qo'g'idek fursatni bermay. Kechiring xonim, siz O'rinsa xonim. Kechiring xonim, siz O'rinsa bo'lamsiz? Ha, aman. Dedi O'rinsamo sal past qo'yib tushib. Men pochtaxonadan sizning poslikingiz bordi, kep aketgan bo'lsangiz. Men ya narsa soldirmasam, nima ekan o? Men bilmayman xonim. Kelib akiting, bo'lmasa qaytirib yetamiz. Ma'qul. Basammi bo'la? O'rinsa erinchaklik bilan o'rnidan turib, birini kelib o'tgandan keyin soatga qaradi. Tushdan keyin 2:30 bo'lgan edi. Birdamdil vaqt bo'lib ketibdi-ku. Tasimi bir. O qoqshig'osh o'rnidan turib, munchaga kirib, yuz ko'zlarini yuvib chiqdi. Oldirmay kirimini qilib, kiyimlarini almashtirib, sirtga chiqdi. Pastga tushib, mashinaga chiqishi yana telefon keldi. O'rinsa telefonga qaradi. Tonimaydigan nomor edi. Vay, yaxshimisiz O'rinsa? Yaxshi, o'zingiz-chi? Ha, men yaxshi. Meni tanidingizmi? Yo'q, kimsiz? Meni qanday taniysiz? Kimligimni keyin bilib qolasiz, go'zal qiz. Mening kimligim muhim emas. Men sizni tanimayman. Meni to'la avor qilmang. Ishim bor mening. Bo'ldi, chechilmang chiroyliq. Men sizga keyin telefon qilay. Hozir aldirash o'xshaysiz. Xo'sh, keyin ko'rishaylik. Endi menga telefon qilmang. Bildingizmi? Telefon o'chirilgan edi. Tasimi bir. To'xta. Kimligingni bilib olsam, qandoq advonni bermang qani. Tasimi tishimga tegdi. O'lmagir. Kim bu qo'ydi o zodi? O ochiqlig'ash mashinani haydab mangdi. Pochtaxonaga kelib, o'ziga kelgan narsani qo'lga olib, bak hayron qoldi. Avatkuchining hechnimisi yo'q edi. O'rnisaning ismi adreslam turibdi. Nimada bu? Kim avatgandi? Avatkuchining imzosimi yo'q-ku? O mashinaga chiqib, qo'lidagi narsani ichib turishi, yana telefon keldi. Tasimi bir nimada kelaverdi bugun bu telefon? Hechip munchilik qildi desa. O ochiqda nomerga qaramay telefonni 7-qism. Voy kim-a? Ovozi xeyli o'lik chiqqan edi. Men adash. Men Gulzar. Nim bo'ldi sana? Nimonchi to'laysa? Kim tishingga tegdi yana? Senmiding? Yo'qay. Shu to'la telefon kelib sal chechilib qoldim. Bir ishing bormidi? Adash, ko'rishaylik degan. Neresi? Hozir pochtaxonaning qishida. Sen-chu? Men bozor ichida. Seni Rayhon qahvaxonasida saqlayman. Shu yerda ko'rishaylik, ha? Ma'qul. Men hozirla boray. Telefonni qo'ygandan keyin u narsani mashinaga tashlab qo'yib, Gulzarning qishig'ini oldi. Mashinani to'xtatib qo'yib, Gulzarga telefon qildi. Voy, men keldim. Sen qayerda? Ikkinchi qavatga chiqsang, meni ko'rsan. Ma'qul. Hozirla chiqay, ya. O'rnisa ikkinchi qavatga chiqib, atrofga qaradi. Gulzar uning qo'l bilanlatdi. Men bu yerda. O'rnisa uning bilan yuz yiqishib ko'rishgandan keyin o'ltirdi. Sağımı qahva buyurtib qo'ydim. Bo'pti. Bir ishing bormidi? Adash, sening yordaming lozim bo'lib qoldi. Bir yordam qilib et, adash. Nimaga? Yaqinda bir bola bilan tanishgandim. Lekin u bola bek pochka, o'zini bek cho'nchoqlaydi.
Şuna onun edivini bir berip, azırak tanavını tatışıp beremdiken degen seni. Mundaq da nemish qildikan o? Canım adaş, bekati. Datsı organ dişlanish. Pulni suvda xashlaydi. Uchirgan qizlarga qanot so'raydi. Buludu. Onu keşlik tamaq chaqira, bir boplayli. Qizlarning yomonligini bir ko'rib baqsin. Adaş, zati mening yaxshi do'stim dersen. Yordam qildig'ingni biletdim. Hazır chaqiray ya. Vay, Jasur. Qandaq ahvolingiz jinim? Yo'qab ketdingiz-ku. Meni seg'inmadingizmi? Hemen Gülzar. Gülzar bir muncha tetiqsiz chaqchaqdan keyin Kechdi ko'rishayli, sizni bek seg'indim. Mening Jasurim degunicha telefonni qo'ydi. Ajabim bir ishimni pushurding. Nimancha g'iljinshib ketsa uningga yuzimni to'kib. Dedi Hörnisa. Voy adaş, sen bilmaysan, uning chiroyini, qomatini ko'radigan bo'lsang, senmi uni yaxshi ko'rib qolsa. U bek kelishganligini yana ay, bo'ldiqlar. Bekaz sho'lgining tushimisin maqachiga. Kechda nerede görüşüşümüz? Şunu digine. Ben bir tayyorlik qilay. Adaş, yaşlar klubida görüşeyli. Ben onu şu yere çaqiray. Kech saat 9'da. Klubda görüşeyli. Undaq bo'lsa, ma'qul. Kechda görüşeyli. Mening ishim bor. Mang'ashtiray. Hörnisa o'rnidan turib sirtqa mangdi. Mashinaga chiqib, bexatarlik tasmasini taqib etib, boya olgan narsani ko'rdi. Buni unutib qaptiman desa, nim bo'g'aydi bu? U qopni qo'lga ilib, o'rib-cho'rib qaradi. Kitobchilik bor qopning ichidagi nima-da? U qopning eg'iziga qo'lini oldi. Qopdagi suratda qiladi. Hörnisa olay deb qo'lini silishi, keyindagi mashina chiqolmay signal chalishga boshladi. Tazimi bir cho'ng dadamning yo'lini bu. Boshqa yerdan mansizchu odamni bezor qilmay. Yo'g'on mashina bor ekan. O'yir bilan bo'lib qolgan bo'lsa, urib etmang ekansa. Deginicha mashinani haydab mangdi. Avval son sarig'i berib, kechda kiyish uchun qisqa qizil rangli ko'ylakdan birini setib oldi. Ondan shuningga moslashtirib, oyoq, somka degandeklarni ilib, o'zini tuzish markaziga qarab mangdi. O yerda tayyorlik qilib, chochlarini yasitib, karam qildirib, yasinib chiqqucha vaqtmi bir yerga borgan edi. U aynaga qarab, o'zidan rozi bo'lib, so'z kulimsirab qo'ydi-da, Gulzarga telefon qilib, klubga qarab yo'lga chiqdi. Shahar markazidagi chiroqda to'xtab turadi. Keyinidan mashinasiga bir mashina kelib usib to'xtadi. Jim turgan tomg'i usti degandek, Hörnisa bir silkinib, ondan o'ltirdi va qattiq ochiq keldi. Senda bosh o'tirgan bo'lsa, rolga usib, qilgan tayyorliklari nol bo'ladi. Keyiniga bir qarab etib, mashinadan pastga tushdi. Hörnisaning mashinasining oq tarafi bukilib, ichiga kirib ketgan, sirmi tushib ketgan edi. O'ziga usgan mashinaga qaradi. U mashina jiq bir narsa bo'lmagan edi. Ozroq sir tushib ketgan, boshqa yeri saq turadi. U mashinaning shofirimi pastga tushib, undan kechirim so'radi. "Kechiring xonqas, men diqqat qilmabman, rostli kechiring." Siz Hörnisa onunga qarab turib qoldi. O yigitmi Hörnisadan ko'zini uzmay qarayotdi. Bo'ylari egiz, qo'shmi qosh, ko'zlari qop-qora, kirpiklarimi shundoq chiroyli. Chiroyi qizlarnikidek oppoq, ozroq budir chochlari shundoq yarashgan. Qora ishton, qizil mayl-maykisi, qomatli badaniga yepishib turgan. Ko'zlari har qanday qizni o'ziga mahliya qilib olgandek kulib turadigan, o'zi gap qilmasmi, ko'zlari so'zlayoladigan, kelishgan, qomatlik, sumbatliq, rivoyatlardagi oq otliq shahzodaga o'xshaydigan yigit oldida qarab turadi. Hörnisa nima deyishni bilmay, uningga qarab qaytib qoldi. O yigitmi Hörnisaning nozik badan, go'zal jamoli, barna soyib jamolni ko'rib, ko'zini uzmay turadi. O yerga birdamla odamlar yig'ilib, qatnash soqchilari yetib keldi. Ular o'zlari kelishdigan bo'lishdi va yigit do'stiga telefon qilib chaqirib, Hörnisaning mashinasini remontxonaga olib borishni dedi va Hörnisaga "Telefon nomeringizni deb bersangiz."
O'ngishib bo'lib sizga telefon qilay. Ma'qul. O'rnisa texichi behush odamdek. U nima desa ko'zini uzmay hadavatdi. Telefon nomerini deb berib turishi O'rnisaning telefoni keldi. Telefon qilgan Gulzar edi. Hey, qinisan, nada? Niman chiqamaysan? Ha, mana, hozir boraman. Birdamdila, saqlab tur ha. O'ngishib bo'lib telefon qilasiz. Deb qo'yib, taksi to'sibla klubga yo'l oldi. O yigit keynidil qarab qoldi. O'rnisa klubga kirganda Gulzar uning ishorat qildi. Pah, kimdi bu? Ko'milib qolgan oltin kensan u. Sening jamolingdan klub boshqacha yorib ketdi ya, adash. Dehshat go'zal bo'lib ketibsa, sana ko'ydim juma. Beka gap qilmag'ina. O'rnisa ishidan xo'shal bo'lib ketgan bo'lsa-mu, eg'izda shundoq tavitib o'ltirgandan keyin so'radi. Hey, qani u oq otliq shahzoda? Qizlarni saqlatishdan xijilmi bo'lmaydi-kina? Yo'lda ozroq voqeaga yo'liqibdi. Birdamdala keladi. Ha? Bir ko'ray qani. Agar menga yaramasa, senmi advonni yeysan. Qarab tur. Mening ko'zimga xili mal tonuydi juma. Undaqmi deb ketma. O'tganki jondiga o'xshashma. Gulzar ichayotgan suvni purkivatdi. Texi yodingda borma u? Jondo bilan xom qopoq. Kechiring, saqlab qo'ydim. Anglayotganimiz Miskina ovozliq asarlari degan ovoz bilan kulkisini to'xtatib, ovoz chiqqan tarafga qarashdi. O'rnisa qarabla eg'izi kamardek ichilib, joyida yog'ochdek midirlamay turib qoldi. U ham hayron bo'lib o'tadi, ham ishonmay o'tadi. Yuraklari hili chiqib ketadigandek ko'p so'qotadi. Voy, jinim, ajab keyin qoldingiz-ku. Mushundaqmi saqlatamsiz odamni? Deginicha uni quchoqladi. Ha, yo'lda azroq voqeaga uchragandim. Bo'lmasa sizni saqlab qo'yib ko'nglim onamda tatligan. Do'stingizni tanishtirib qo'ymabsiz? Ha, bu yoq mening eng yaxshi go'zal do'stim, ismi O'rnisa. Dedi Gulzar uning quchqidan ajrab. Sizni nima tanishtirib qo'yay? Ha, ma'qul. Bu yaqin do'stim Mirzo. Tanishganimda qo'shilma O'rnisa. O'zim tanishtirishni unutib qoldim-a. Mening ismim Iqbol. Tanishganimda qo'shalman Iqbol. O'rnisa qo'lini uzatdi. Ular qo'l elishib ko'rishgandan keyin Iqbol O'rnisaning qo'lini yenikini siqib ko'zini qisdi. O'rnisa uning qarab kulib qo'ydi. Buni Mirzat bilan Gulzar sezmadi. Ular tog'dan bog'dan paranjib o'ltirishdi. Orliqda Iqbol O'rnisaga bir necha rat ishorat qilib, ko'zini qisib qo'ydi. O'rnisa kulib qo'yib, uning putiga tasab qo'ydi. Ular 4-5 soat o'ltirgandan keyin tarqashdi. Mirzat bilan Gulzar xeyli masbob qolgan bo'lib, tuzmi turolmay o'tadi. İkisi birden yo'lab, yandagi mehmonxonadan yotoq elib, akirib yotqizib qo'yib, yotoqning sirtiga chiqdi. Sirtga chiqqandan keyin Iqbol O'rnisaga: "Ha, sizga yotoq olamdoq?" dedi. "Yo'q bo'ldi. Men uyga ketaman." U memishga tamshilib edi. "Ha, to'xtab turing O'rnisa", dedi Iqbol. "Ha, nim gap? Men sizni olib qo'yay." "Bo'ldi, o'zim ketalayman. Sizni avara qilmay." "Avarchilik emas, hozir mashinangizmi bo'lmasa, bu kechda taksi topilib bo'lmaydi." "Amsa avara qildim." "Yo'q, undaq demang." Birdanda O'rnisa o'ltirgan o'ltiroq binoga kelishdi. "Keldik", deyishi Iqbol mashinani to'xtatdi-da, "U cho'qim uyga taklif qiladi. U vaqtda kiraymi yoki kirmaymi? Bu kechda uyga qaytib keladiganken uyda cho'qim boshqa odam yo'q. Ota-onasi bo'lgan bo'lsa, bu choq bo'lganda uyga kirolmaydi. Uyga taklif qilsa, kirmasam meni nima deb qoladi? Kirib bir ko'ngil ichib chiqmaymanmi?" "Rahmat sizga." O'rnisa mashinadan tushmoqchi bo'ldi. U tezlik xiyolini yig'ishtirib, "Xo'shamsa?" O'rnisa uni uyga taklif qilish emas, qarabmi qo'ymay kirib ketdi. "Ma qanchaqning holini ko'rmamdigan. Menda kelishgan yigit akib qo'ysa, uyga taklif qilishga yo'q. Bir eg'iz chiroyli gapni qilmay ketayotganini.
Hozir meni qayerdan keladi ekan deb yo'limga qarayotgan qizlar ozmi? Chiroyli bek ishinib ketgan o'xshamamda bu. Ha, oldimda yolvortib, keynimdan istak so'kildigan qilayotmasam aqbol bo'lmaydi. Qarabdi o'rinsa, qo'limdan qochib qutulganingni men bir ko'ray. Men erishiman degan narsamga har qancha badal to'lsammi, cho'qim erishiman. O'rnisa kirib ketgan binoga yana bir qitim qarab etib, mashinasini qo'zg'atdi. Iqbol allaqachon yigitlik g'ururini, vijdonini yo'qotgan. Qizlarni o'yinchiq o'rnida ko'rib, xohlaganda o'yinni tashlaydi. Chiroyiga boshliq dadasining huquqiga ishinib, yomon ishlarning hammani qilatdi. Qaysi qiz uning ko'ziga chiliqib qolsa, uning tugashgan ishi edi. Iqbol qo'rqitib, aldab, tahdidlab, tutqun qilib, dori ichirib degandek vosita tanlamay, qizlarni ko'ngil ochadigan, ish puchqani chiqaradigan o'yinchi qilatdi. Ularning yig'izordan o'ziriladi. Uni odam degandan odam suratlik hayvon desak, hayvonga uvol qilgan bo'ladi. U hayvonchilikmi bo'lolmaydi. O'zining navr-sansini boshqalarga so'lab bergan odamni nima deb atashni bilgili bo'lmaydi. Iqbol bir o'g'il. Onasi shahar boshlig'ining qizi. Dadasi bo'lsa idora boshlig'i. Uni kichigidan shundoq arkichon qilgan. Dadasi to'sib tanbih bersa, opsi bola kichik cho'ng bo'lsa biladi deb qanot ostiga oladi. Deganini qilib beradi. Biroz bozak qildi desa, hasilib o'chini ol bolam. Haqki bozak bo'lma deb tarbiya beradi. Ko'ngling nimda xush bo'lsa, shuni qil. Doim boshqalar to'sqinlik qilsa, dastlab o'tib ket. Hech kimga bozak bo'lma, sen degan shahar boshlig'ining navrisi deydi. Iqbolmo shunday tarbiya aslida cho'ng bo'lg'achqa, nima qilsam bo'ladi? Meni hech kim bozak qilolmaydi deb uchirganda urib so'qib yuradi. O'tgan yili 16 yoshga kirgan navrsansini bir og'inisiga o'sizlantirib akab bergan edi. O kuni tush vaqti bilan sansi xumor o'qiydigan maktabga o'z piyda yurayotgan xalayni izlab keldi. Xalay chiqib bo'lg'cha xumor Iqbolni ko'rib yeniga keldi-da. Aka, bu yerga kelib qopsan-ku? Meni izlab kelganmiding? Yo'q, bir ish bilan kelgan. Nima ish bilan kelding? Nimanda so'raversa, kichik bo'lgankin jimtira. Ma'qul so'rmasam-da bo'ldi-ku. Shuningmi ochiqlanamsa aka. Balaka, men yeydigan narsa ip bergina. Sen kichik bolamı? Cho'pchon turib degan gapini buni. O'zing bu yer meni kichik bola deding-ku. Men kichik bola shu. Ma'qul degina aka. Bums hammamga deyman, juma. Asta ma'qul bo'lni. Ha ma'qul, birini yemsa? G'aribchi tomoq yeyman. Tiratdi ba. Ma'qul yura. Ular keyingi menishi bir stol dedi. 8. qism. Voy Iqbol, og'ina, sen bu bakansan bu. Seni bu ko'ngli bo'ladi-ku, ha? Voy Sodirka-ku bu og'ina, qachon kelding? Nima ish qilmang xabar qilmading deyman. Tun o'gin kelgan. Seni izlab turibdim. Obdala uchrashib qoldik mana. Ular quchoqlashib ko'rishgandan keyin. Bu yoq kim og'ina? Yangidan qo'lga keltirgan tomoshaga o'xshamanda, dedi Sodir. Voy yoqay. Bu yoq narsanim xumor. Sodir xumarga tikilib qaradi. Olmadak suzik chiroyli yuzlar. Oluvchidaklar. O'xyadek kirpik. Qop-qora ko'zlar. Berik tushib turgan sarg'ush chash. G'unchi bo'y. Ko'ziga taqib olgan ko'zinikimi uning husn qo'shib turgan. Tabiiy chiroyli sayib chamon. Uning qarashlaridan beorimlik his qilgan xumor Iqbolning keyniga o'tib oldi. Salam bek omoqqa ag'ina. Voy narumoq bu g'alxona. Shundoq turadi. Xaloy maktabdan chiqdi. Buni ko'rgan Iqbol Xumorga. Hey Xumor, ozroq ishim chiqib qoldi. O'zim berib yegash turgan. Men keynini bormayman, dedi. Ha? Nima ishing chiqib qoldi? Bola degan chiq gap so'ramag'aloq. Menga berib tomoq ye. Ma'qul. Xumor tumchuqni ushlaganicha menib ketdi. Iqbolmo Xaloyning qishig'i berib, uning bilan ko'rishgandan keyin o'ynab kelaylik, qayerga borsak bo'ladi deyishdi. Buni anglab turgan Sodir. Ag'ina, men pechat yana bilaman. O'ynashga bek muvaffaq, shu yerga boraylik. Ha, ma'qul ag'ina.
u yer yiroqmi? Dedi xalay. U yana cho'qim yoqtirib qolasiz. Sodir Iqbolga ko'zni qisdi. Mangaylamsa, dedi Iqbol. Endi bir amal qilib, Xumarni bila biray. Shundala maqsadim yetalayman. Iqbol degan laqmani qandoq ayvash keltirayman? Xumarni cho'qim opirishim kerak. Onun bilan bugun ko'ngil ichib olsam bundoq fursat qaytib kelmaydi. Onunday qo'l tegmagan shaptol hammadan yeyishlik. Onunga bugun cho'qim erishiman. Sodir Iqbolni asta yana tortib. Ag'ina, ikkinglarga bir job. Men yolg'iz. Men bundoq bo'lsam qandoq bo'lar? Amsa xalayning bir do'stini chaqiraylik. Onunga day. Sana Xumarni ilib olaylik, dedi Sodir satijib. Nima? Xumarnimi? Ha? Onu o'ynab kelsin. Singling bak chiroyliqga og'ina, dedi Sodir. Ha mayli amsa, Xumarni opraylik. Onunga ko'zing tushgan o'xshamanda. Ha, yo'q. Shu chiroyliqga. Ular g'aribchi tomoqxonaga kelib, xiyol surib o'ltirgan Xumar chaqirdi. Xumar, voy Xumar. Ha, Iqbol aka, keldingmi? Xumarning Iqbolni ko'rib chiroyli kulki yugurdi. Yura, boshqa yerga boraylik. Seni bugun Rovers o'yintay. Rasma aka, qayerga bormiz? Rosa opirdigansan, ha? Bugun kun qayoqdan chiqqandi? Voy, zot boramsa, bormamsa. Bormsan mayli, dedi Iqbol. Borma. Xumar Iqbolning o'yiniga opray deganda xush bo'lib ketgan edi. Bu o'yinchining keyniga yushirilgan suiqasddan qilchi xabarsiz ular bilan mangdi. Sodir, Iqbol, Xumar, xalay to'ti Iqbolning mashinasida yo'lga chiqdi. Sodir yo'l boshlab o'tdi. Xumar bo'lsa beg'am holda mashinadan chiqayotgan naqshiga ayishib, g'ingshig'ash xo'shal-xo'ram o'ltiradi. Shaharning sal chetiga joylashgan. Ishkida oliy yeshil chiroqlar yorib turgan. Ishik beshiga yo'g'on qilib, qo'shilliq jamgohi deb yozilgan lozunga esilgan bir yerga kelishdi. Ha, og'ina, bugun bizni g'amdan qutulsin deb qo'shilliq jamgohiga boshlabsan-da, dedi Iqbol. Ha, shundoq bo'lmaycha. Bu yer bak yaxshi. Yaxshiligini ichga kirganda bilasizlar texe. Deginicha Xumarga qaradi. Xumar darhol ko'zni ilib boshqa yoqqa qarab oldi. Hozir qo'limda qechmi qacholmaysa. Endi sen mening bo'lding. Tex boshqa yoqqa qarab olganni. Buning hisobini sal turib olaman sendan. Qarab tur Xumar. Sodir ko'nglida shularni xiyol qilgandan keyin, "Qani, mashinadan tushinglar. Kiraylik." Ma'qul, qani mangaylamisa. Bu yerga bek qiziqib qoldim, dedi Xalpay. Iqbol mashinani to'xtatgandan keyin to'taylan pastga tushdi. Kangri ketgan maydon o'ttirda suv chiqib turgan fontan. Kangri chiroyli gullik qish besilgan. Atroflari sun'iy tal gullar bilan o'ralgan. Qaramoqqa shundoq pokiz ham ozoda tuyg'u beradigan. O'dil tarafga ikki qavatli kulran sirda sirlangan bino. Yan taraflarda maydonni cho'rdab qator silingan cho'ng kichik uylar turadi. Anglayotganimiz Neskina ovozliq asarlari. Har xil musiqa ovozlari, kishilarning kulgilari ancha-muncha anglanadi. Yig'ilib ketgan mashinalarga qaraganda bu yerning mehmonlari hargiz oz emasdi. Sirti kichikini ko'ringan bilan ichi shundoq kangri, ozoda edi. Sodir ularni o'dildagi kulran binoga boshladi. Ha, qani, ichga kiraylik. Tez bo'linglar, bu yerda qarab turmay. Xumar sal ansirib qoldi. Mashinadan tushgandan tortib, yuragi eg'ib, bir shumliq yuz bergandek his qilyotdi. Aka, kirmayli-chu. Mening kirgim yo'q. Quruq gap qilmanglar, Xumar. Gap bo'lgani gap bo'p, endi bu nima deganing? Lekin aka, men bek ansirayapman. Hoy, mendek akang boyadan nimaga ansirayding? Bo'laman, dedi Iqbol. Bechora Xumar mushu akasining o'zini qaslab nobud qilishidan qilchi xabarsiz holda oldidagi odam suratli hayvonga agishib ichiga kirdi. Bu yerning sirqi bir dunyo bo'lsa, ichi boshqacha bir dunyo edi. Quloqni yorg'udek o'llik ovozi chiqayotgan naqshi musiqa.
Her xil, her yansı kiyingan odamlar, rengarang, oliy yeshil yonayotgan chiroqlar, muzikaga moslashib, o'tirda 10 tatir sakrashib, her yansı qiliq chiqarib usul o'ynayotgan kishilar, tom bo'ylatib qo'yilgan ustal o'rindiqlar, o'zining dodisidek, okisidek, tog'isidek odamlar bilan birlikda qoqoqlab kulishib, romka soqishtirib, bo'yinlig'iga rasilib, tamak chekib o'ltirgan qizlar, bir-birisiga esilishib, atrofida hech kim yo'qdek oyasiz qiliqlarni qilayotganlar. Xumor bularga qarab Iqbolning kayniga o'tib oldi va Aka, qaytayli-chu. Mening bu yerda turg'im yo'q. Voy, Xumor, gapingiz ajab tur ekan. Bundaq yerga-chu kelman debli kagili bo'lmaydi. Yanchoqda pul bo'lmasa, mushtapda kagisi bor, kelmaganlar nurg'un. Xo'sh bo'ling-a, akaganga. Ajab bir g'alva qilib ketdingiz. Kichik bolalardek. Siz bir kichik bola emas-ku? dedi Xaloy egizni purishtirib. Shu emasmi? O'yinda aytsamda xo'sh bo'lmay, nimanda g'alva qilaversa. Ketgan bo'lsa o'zing ket. Kayfiyatimni o'chirmay. Degenicha bir bulundagi ustalga berib o'ltirdi. Xumor levini tishilganicha gap qilmay o'ltiradi. Sodir. Bo'ldi, yuring Xumor. Xafa bo'lmang. Birdan turib bu yerni yoqtirib qolsiz. Yana yoqtirmasangiz, sizni o'zim olib qo'yay, dedi. Rasma? dedi Xumor yoshli ko'zini Sodirga tikib. Voy albatta ras. Yuring. U shahvat chiqib turgan ko'zlarini Xumorga tikib qo'lidan tortib qilmoqdi. Uning qo'lini tutishi Xumorning yuragi chig'id qilib qoldi va qo'lini tortdi. Lekin Sodir qo'yib bermay, uni Iqbol o'ltirgan yeriga akilib o'ltirg'izib, o'zi qishda o'ltirdi. Xumor Iqbol bilan Xaloyga qaradi. Ular bir-birining bo'yniga girasilishib o'ltiradi. Sodir yeydigan, ichadigan narsalarni buyurdi. Birdamla ustal liqida to'shdi. Xumorga meva suyi buyurtib berdi va qani Xumor, bu meva suyini iching. Bularni icholmaysiz qachon? Xumor Sodirning soxta mehribonligidan ko'ngli xeyli joyiga tushdi-da. Rahmat sizga, dedi. Ular birdam yeb ichgandan keyin "Turing Iqbol, o'ynayli" deb Xaloy Iqbolning qo'lidan tortib o'tirg'a keldi va qalaymaqon harakat qilib, boshlarini o'ngda turib beqirtib, maymunlardek sakrashib, o'zlaricha usuldab har xil qiliqlarni qilib o'tadi. "Bizmi o'ynamaylimi, Xumor?" dedi Sodir uning qishiq surilib. Ya, bo'ldi. Men o'ynayolmayman. O'ynayamisiz, o'kitib qo'yma. Turing, ozroq yuzimni qiling. Sodir uni zo'rlab turg'izib o'tirg'a keldi va o'zini usul o'ynashga boshladi. Xumor nima qilishni bilolmay, Sodirga moslashib, uyon-buyon midirlab turadi. Tuyuqsiz Sodir uning belini tutib, badallarini silashga boshladi. Odamjaq bo'lg'achqa, Xumor uning qo'lidan qutulish uchun xeyli tirkashgan bo'lsa-mu, chiqolmadi. Muzik to'xtatishi bilan Sodirning qo'lidan ajrab, ustilga berib o'ltirdi. "Aka, og'ayning menga askilik qildi", dedi Xumor. "Qanday qildi?" Iqbol xiraman holda so'radi. Ongacha Sodir kelib, "Baya qistonchilikda qo'lim beli tegib ketdi axina", dedi sat kulib. Hech qis yo'q, hech nima bo'lmaydi. Odat kishgan-ku. Lekin aka, Iqbol Xaloy bilan bo'lib ketgachga Xumorning so'zini anglashga royi yo'q edi. Xumor tikan ustida o'ltirgandek shundoq tasda o'ltirdi. Qachon qaytib ketamiz deb Iqbolga qaradi. Iqbol bo'lsa g'amsiz holda yeb ichib o'ynab o'ltirashdi. Xumorni qandoq ayvashga akilishni bilmagan Sodir Iqboldan foydalanmoqchi bo'ldi. "Iqbol ag'ina, ola buni. Nima bu? Qizlarning ichidiganiga silib deb ko'nglashtirgan narsa." Eliq naskanda. Yomon desa adash. Qayerdan ekeling buni? Uni so'rab nima ish qilasa? dedi Sodir. Bular past ovozda parang chiqishqa, yana kelib, bek faranchiroq bo'lg'achqa, bu gaplarni Xumor bilan Xaloy anglamadi. "Tazliq uyiga berib kelay. Xumor, billa boramdoq", dedi Xaloy. "Ha, ma'qul, billa borayli." Ular tozliq uyiga ketishiga Iqbol oldirabda qo'lidagi dorining yarmini Xaloyning orqasiga qo'shdi. Sodir Xumorning meva suyini Iqbolga tanitdi
Iqbol bir necha daqiqa turib qoldi. Oxina tez bo'l, eli chiqib qoladi. Men hozir u eshib qolgan do'rini Xumarning mevzuga tugib 9 qism. Sadir Iqbolning buncha tez ma'qul deb o'z qo'li bilan singlisining suyiga dori selishni o'ylamagan edi. U ham hayron qoldi, ham xushal bo'ldi. Endi ish bitgan edi. Xumar mevzuyini isla Sadirning bo'ladi. Sadir tamoq ichiga verib, islashib, sarg'ayib ketgan sopsariq tishlarini chiqarib, kulib o'ltiradi. Jahonda bundoq muddat tamoqatlar bo'lgan desa, bir ustal tamoqlar sanglisini nobud qilyotdi. Iqbolning o'rnida men bo'lgan bo'lsam, hargiz undoq qilmaydim. Agar shundoq qildisimi, urushib, og'zi burnini tuzlab taboqitdim. Issit. Hayvonmi sendek pastkash emas. Shundoq turadi. Xumar bilan Xalay chiqib, Sadirning xiyolini buzvatdi. Aka, qaytmamdoq. Soat 12 bo'pti. Uydagilar ansirab ketadi. Hammamga telefon qilib qo'ydim. Xotirjam bo'l. Lekin aka, voy bo'ldiqlar Xumar. To'li gap qilib kayfim uchamay, shu ko'tra. Qaynjinam, usab ketgansiz. Iqbol Xalayga doğru qo'shilgan aroqni sundi. Rahmat jinim. Deb usab ketgandim. Yura, sloynayli. Deb Iqbol bilan o'tirib ketdi. Qaynishchan Xumar, siz musqansiz? Xumar Sadirga qarab qo'yib, gap qilmayla mevzuyini ilib, bir necha yutum ichib qo'yib qo'ydi. Usul o'ynamamdoq, dedi Sadir. O'ynig'im yo'q, kechirsiz. Xumar shundoq deb telefonga qarab o'ltirdi. Sizdan boshqalar bilan o'ynig'im kamaydi-ku. U shundoq degunicha qo'lini Xumarning bo'yniga artdi. Qo'lingizni torting. Nima ish qilyapsiz? Voy, hech nima qilmadim. Nimandoq yilon chaqqandek sakraysiz deyman. Xumar Sadirning qo'lini ittirib etib, o'rnidan turib ketdi. Keling hamsa, quchog'imda o'ltiring. Debla Xumarning qo'lini tortib, quchog'ida o'ltirg'izdi. Ochiqdan yuzlari qizarib ketgan Xumar uning qo'lidan bo'shanmay yuziga bir kacha soldi. Mehnat qo'ling bilan meni tutmag'ina, ishplas. Qo'lingni tart. Sadirning qo'lidan bo'shagan Xumar Iqbolga qaradi. U Xalay bilan choplashib degidek usul o'ynayotdi. Xumar Iqbol tarafga 2 qadam elishi bilanla besh qayg'andek bo'lib yiqildi. Paylab turgan Sadir darhol uni yulib oldi va boyiqi kachatning hisobini bersa hamdi güzilim. Men iflos emas, iflos degan sening akam. Iqbolmo o'shsiz yotgan Xalayni yo'lab yetib keldi. Mulozimni chaqirib hisobot qilgandan keyin 2 qizni birdan yo'lab sirtga chiqdi. Yondagi qator ketgan cho'ng kichik uylar mehmonxona edi. Sadir 2 yotoq olgandan keyin Xumarni yo'lab birsiga kirdi. Iqbol yana birsiga kirib ketdi. Sadir Xumarni karavotga yetqizgandan keyin qishida o'ltirib tomoq chekayotdi. Mendan yomonlama. Bu mening ishim emas. Ağrınsam, hayvanchilik bo'lolmagan sansini qo'g'damay, o'z qo'li bilan nobud qilgan paskash akamdan ağrın. Baya meni iflos dedim. Bilsam, asli iflos men emas, sening amroq akam Iqbol. Shuni iflos deymiz. Yana qacha, endi qechib baqa. U shundoq deb Xumarni uyan-buyan midirlatdi. Tillig'ini, tillamamsa, deydi uni uyan-buyan qilib. Bir kacha sağan tongo, sana 2 qap qo'ydirib beray. Xumarning yuziga 2 kacha solgandan keyin, uning qosh teshidek suzuk bo'yin yuzlariga oshko'zlarcha suyishga boshladi. Bechora Xumar hech nimadan xabarsiz, beg'am holda sherin tush ko'rib uxlayotdi. Iqbolga ishinib, akam bor, akam meni qo'g'daydi deb bu yerga kelgan edi. Paskash akasining o'zini nobud qilishini, o'z qo'li bilan boshqalarga tutib berishni uxlab tushidimi o'ylamagan edi. Sadir nafsini qondirib bo'lgandan keyin o'rnidan turib munchaga kirdi. Munchadan chiqib, texicha o'shiq kelmagan Xumarga qaradi. Xumar hech nimadan xabarsiz totliq uxlayotdi. Uningga yotqan yepib qo'ymag'achqa, onidan tug'ma holatda edi.
Buni ko'rgan Sadir yana xumarga tashlandi. Atsi yuziga tushgan kun nuridan ko'zlarini tasda ochgan xumar atrofga qaradi. Beshi butun badani urib chiqayotgandek og'riyotdi. Put-qo'llarimo shundoq ig'ir. U atrofga sap soldi. Butunlay notanish muhit, tonimaydigan, ko'rib boqmagan uy, oqshomgi ishlarni eslashga urindi. Iqbolning qishig'i mong'ini, keyin birsining yo'ligindan boshqa ishlar yodida yo'q. Birsining tingan ovozni olgan xumar keyniga o'rilibla qattiq tovladi. Opa! Sadir kalidek pushillab uxlayotdi. Xumarning to'lishidan cho'chib beshini ko'tardi va xumarga satbirini olib qo'yib yana yotdi. Xumar esa deb yig'layotdi. Yotqanni o'ziga chang ortib, o'rkirab yig'lab ketdi. Voy, sen meni nima qilding? Odammisan? Sening ot-singilring yo'qmi? Endi men qanday yashayman? Meni nobud qilding. Pastkash iflos. Seni akamning do'sti deb, sana ishinib yaxshi muomala qilsam, menga shunday qilamsan? Men sening sirlanchilik bog'u. Vicdoning yo'qmi sening? Agar sening shunday qilsa, sen qanday qilarding? Yuma ig'zingni. Nima gap qilmasam, meni ayblayversa, beshimni og'irtib. Ey, men seni kel dedim-mi? Men bilan yat dedim ya. Emis menga ne bo'ldi? Nimishqa hech nimani aslayolmayman. Buni cho'qra, mendan so'ramay, Amroq akangdan so'ra. Nima? Sen nima demoqchi? Akang biladi, oqshom qishni. Sen ishongan akang seni menga o'z qo'li bilan tutib berdi. Bildingmi? Yolg'on. Sen yolg'on so'zlayapsan. Xumar onunğa edilib, yüzünün neçə yerini tırnaq izdiyar qildi. Anglayotganimiz Miskina ovozliq asarlari. O buzuq. Tata qo'lingni. Sadir Xumarni karavotga itirayotgandan keyin uning inkin tutib turib. Sen Amroq akang o'zi sening ichimlikni to'g'ri silib, seni yotoqqa kirib berdi. Mendan emas, akangdan og'rin. Bildingmi qanjoq? O'shin yo'q vaqtida toza xushal bo'lmagandim. Endi ko'nglimni ichib qo'y. Sadir Xumarni quchoqlab suyishga urindi. Pastkash, tat qo'lingni. Xumar uni bir qacha soldi. Yaxshilikni bilmaydigan qanjoq, mana amsi. Sadir Xumarni karvatga tashladi. Xumarning guli yana bir qatim chaylandi. Sadir o'rnidan turib etib. Mendan og'rinma. Hech qanday er kishi yotoqqa kirgan qizni rad qilmaydi. Akang do'rni o'z qo'li bilan silib, seni yotoqqa kirib berdi. U hozir yondagi yotoqda xalay bilan. Yo'q, bu mumkin emas. Akam unday qilmaydi. Sen meni aldayapsan. Bu rost. Ishonmasanmi, bu bir haqiqat. Bo'lmasa chiqib, Amroq akang Iqboldan so'ra. Men ketdim amsa, kichik bo'g'oning bilan odam rost xush qilgansa, ha? Sadir kiyimlarini kiyib yotoqdan chiqib ketdi. Hamın qilgan akam, sana do'rni akang sappadi. O'z qo'li bilan soldi. Yotoqqa akirib qo'ydi. Iflos, men emas, akang Iqbol. Sadirning bu so'zlari Xumarning quloq tubida qayta yonayotdi. Yo'q, bu mumkin emas. Iqbol akam unday qilmaydi. U yolg'on. Xumar varqirab yig'lab quloqlarini etib oldi. Put qo'llari, badanlari shu qadar og'rib ketyotdi. O'rnidan tas turib munchoq kirdi. Muzdek sovuq suvni ichib etib, sezimini yo'qotgan odamdek o'ltirdi. Bir soat munchida turgandan keyin asta sirtqa chiqdi. U sovuqni his qilamagan edi. Yo'q, bu mumkin emas. Bu yolg'on. Iqbol akam unday qilmaydi. Biz birga o'ynab cho'ng bo'lgan. U menga shunchalik amroq tursa, buning hammasi yolg'on. Xumar kiyimlarini kiyib eshikni ichishiga sirtdan kirayotgan Iqbolning ovozi anglandi. Og'ina, qanday ahvoling? Yaxshi uxlabsanmi? Og'ina, qanday ahvoling?
yaxshi uxlabsanmi? O Sodir edi. Adash, demisanmi bilsag'u, senchu? Men bu shundoq yaxshi. So'rash ketmaydi-ku. Amsichu xumir qanaroq. Xuma bek yaxshi, ag'ina. Rostga qilsam, singlim bek-beyzga. Hozir uxlayotidi-ku deyman. Ha, bo'pti ag'inamsa. Men xolayning qishiga kirib chiqay. Iqbol kirib ketdi. Sodir Xumarni anglasin deb qasdan Iqbolni gapga selib, Xumarga anglatgan edi. Xumar jaqillab titragunicha ishkini yepivatdi. Yepibla put-qo'llari titrab ishga yo'lanib o'ltirib qoldi. Bu yolg'on. Uning ko'z yoshlari yepi uzilgan marjondek to'kilishga boshladi. Nimishqa? Zaten nimishqa bunday qiladi? Men uning o'z singlisi bo'lmasam-mu, o'z singlisida-ku. Biz birga o'ynab cho'ng bo'lgan-ku. U nimishqa menga bunday ifloslik qiladi? Meni nobud qildi. Endi men qaysi yuzim bilan yashayman? Bu iflos mehnatini ko'tarib, ota-onamning yuziga qanday qarayman? Okam deb ishongandim. Uning kendi mağınım üçün. Muş günge qaldımmı? Bunda yaşıgıca canımni asalcı. Endi ben qandaq yaşayman? Xumar zar yig'lab nola qilib nemish qilishni, qayerga berishni bilmaydi. Uyga qaytsa, ota-onasiga qanday qaraydi? Kelgusini to'y qilsa, yo'ldishiga qariya olamdi. Endi o'rniq kelmaydi. Uning g'unchisi to'zib ketdi. Endi ichilishi mumkinmi? Ishonch qilib, cho'ng bilib, hurmat qilgan akisi qilgan tursa, u buni qandoqmi ko'taradi? Vijdon, axloq bilan yashab kelgan bu qiz bu haqoratni qandoq qabul qiladi? Hech ish bo'lmagandek yashash mumkinmi? Unda qilsa, vijdoniga yuz kelalamdi. Xumarning vijdoni boshqalarni aldab, hech ish bo'lmagandek yashashga unamdi. Xumar ba'zi bir qizlarimizga o'xshamaydi. Bugun birsi bilan yurib, kechsi yotoqqa kirib, atsi hech ish bo'lmagandek ota-onasini aldab yuradigan ishni qilmaydi. To'y qilib qolsa-mu, soxta dorini ishlatib, o'tkalda o'tadigan vijdonsiz qizlarga tubdan o'xshamaydi. Kichkidan adab axloq, hayon nomus, vijdon g'urur bilan cho'ng bo'lgan. 17 yil hayotida hech qanday yot jinsga qo'lini tutqizib boqmagan beg'ubar qiz. Ikki nohilining qo'lida bayron bo'lgan edi. Echilmay turib, yoshlik gulining barglari to'kilgan edi. Xumar o'rnidan turib sirtga chiqdi. Sodir ko'rinmaydi. U oduldagi binoning eng ustiga chiqdi. Atrofga birdan qarab turib etib, cho'nqur bir nafas olganicha o'zini pastga tashladi. Beshidan oqqan qon bosh ko'zlarini bo'yidi. Hamma hayronlik bilan atrofga yig'ilib, jiddiy qutqizishga telefon qilishdi. Varanchurumni anglab kelgan Sodir kishilar to'pidan qisilib o'tib, yerda yotgan Xumarni ko'rib, ahvolning chatoqligini bayqab, g'appida tikivatdi. Iqbol bilan Xaloy sirtdagi varanchurumni anglab chiqishdi va odam yig'ilib kelganiga qarab, kishilar to'pidan tasda o'tib, oldiga kelishdi. Xumarning ahvolini ko'rgan Xaloy deginicha to'livatdi. Iqbolmi ro'yi chiqib ketgan odamdek turib qoldi. Butun badanidan ter quyildi. Qutqizish mashinasi, soqchi mashinasi kelib, Xumarni ilib mandi. Iqbol keyindan berishni yoki bo'lmaslikni bilolmay turadi. Oxiri doktorxonaga berib, ahvol o'qib boqmoqchi bo'lib, Xaloyni ilib mandi. U o'lganmidi? Chiq gap qilmang Xaloy. U undaq oson o'lmaydi. Amsa bu ish bizga chetlab qolarmi? Endi biz qanday qilamiz? Qotil bo'lamdiq. Qotil bo'ldikmi hamda? To'la beshimni og'ritmang Xaloy. Boya qarab boqdim. Bu yerda telekamera yo'q-ku. Oqshomgi odamning orasida hech kim bizga diqqat qilmadi. Og'zingizni jon tutib, o'zingizni besib oling. Hech ishni bilmagan qiyofatga kirib oling, bildingizmi? Biz Xumarni ko'mmoqchimi? Anladingizmi? Xaloy beshini langshitdi. Iqbol uni yo'lda tushirib qo'yib, doktorxonaga mandi. Oqshom ular borgan xo'jalik jamgoyining
faqat cho'ng ishkidala telekamera bor edi. 10-qism. Oqshom Iqbol haydagini sirtidan ichidagi odamni ko'rgil bo'lmaydigan qora rangli mashina edi. Ular maydonning o'ttirida mashinadan tushgachga Xumarning bu mashinada ekanligini, birga borganligini hech kim bilmaydi. Bu yerga yuqori qatlamdagi kishilar, xizmatchilar, puldorlar, boshqalar keldigan bo'g'ashqa boshqa telekamera o'rnashtirilmagan. Ular o'zlarining oshkorlanib ketishidan, boshqalar ko'rib isbot qildirishdan ansirab mush yerga kelishadi. Bu yerning boshlig'i yuqori qatlamdagi boshliq edi. Iqbol doktorxonaga kelgandan keyin chandurmay Xumarning ahvolini tantanladi. Agar u hushiga kelib, haqiqiy ahvolini desa, o'zining tugishdiganligini yaxshi biladi. Iqbol surishtirib, Xumarning doktorxonaga kelib bo'lguncha yo'lda jon o'zganligini bilib, yuragi o'rniga tushdi. Soqchilar tekshirib, hech qanday isbot topolmay, Xumarning yigiti bilan yoki do'stlari bilan o'ynag'ilib borgan. Keyin yotoq ichib yotgan sachiligining oshkorlanib qilishdan ansirab, sakrab olgan deb hukm chiqardi. Uning jasadini telefonining uchiriga asosan onasini chaqirtib akilib topshirib berdi. O'lish sababini onasiga aytdi. Oqshom Iqbol Xumarni aldab qo'ygan edi. U hech qachon hammasiga Xumar men bilan birga deb telefon qilmagan. Shunga uning bilishganligini hech kim bilmaydi. Xumarning ishlarini bir taraf qilib bo'lgandan keyin Iqbolning yurtida turg'isi kelmay dadsiga aytib, bu shaharga kelgan edi. Keyin dadsimi xizmatini o'tkab, oila bo'yicha ko'chib keldi. Iqbol yana ko'ni sanamaga dasab, o'ynab yurib ko'zlar bilan turishgan edi. Pul miliga ishnatdi. Qizlarni ojiz deb bo'za qilib, arz qilgudek yoki boshqalarga deyma desa, takdir silib qo'rqitadi. Hech qanday bir qiz o'zining oldini ippitini yo'qotganligini, boshqalarning bilib kelishini xohlamaydi. Har qanday badan to'lsimi yo'shiradi. Iqbol qizlarning mushi ojizligidan foydalanib, xohlagancha askilik qiladi. Bugun Örnisaga ko'zi tushgan Iqbol uning kutgan yeridan chiqmaganiga ochiqlab, to'zikmi uxlay olmadi. Shundoq qimmat mashina shahar markazidan uy bo'lganini qaraganda, bu qiz hargiz bo'sh emas juma. Cho'qim bayna yoki bira boshliqning qizi. Uni qo'lga keltirmasam Iqbol bo'lmay ketay. Deginicha tomog'ini kuchab mechib tashladi. Hech kim rad qilib baxmagan Iqbolga Örnisaning qilg'ini bakli eg'ir kelib, ochiqini keltirib qo'ygan edi. Atsi soat 10 atrofida o'rnidan turgan Örnisa yotqandan turmayda telefoniga qaradi. Farruxboy bugun tushdi bordiganligini aytib so'z qoldirgan edi. U soatga qarab o'tgandan keyin o'rnidan turib yuz ko'zlarini yuyib kirim qildi. Ongacha soatmi bir yerga borgan edi. Ishlarni qilib turishiga telefon keldi. Telefon qilgan Farruxboy edi. "Voy, qandoq ahvoling jinam? Yaxshimi?" Yaxshi, o'zingizchi? "Men yaxshi. Seni ko'rsam texim yaxshi bo'lib ketaman. Tayyor bo'lib turgan. Men hozirla boraman." Ha, ma'qul. Kelganda ko'rishaylikmiz. Örnisa telefonni qo'yib deb kiyimlarini almashtirdi. Yarim soat atrofida eshikchi keldi. Örnisa eshikni ichib Farruxboyni ko'rdi. Qo'lidagi so'lyoda xeyli bir narsa turadi. Örnisa qo'lidagi narsalarni oldi. Farruxboy Örnisani quchoqlab, "Seni bek sevgandim ko'zilim" deb suyishga tamshaldi. Örnisa uningdan shundoq yergini o'tdi. Lekin chidamay amal yo'q edi. Örnisani suyay deb turishi telefonni sayrab ketdi. Örnisa, "Tanim bo'lsa" dedi. Farruxboy bo'lsa, kimdo bu payzimni chog'an? Mashina vaqtim telefon qilamdi deymi?" deb g'odon shig'ash nomeriga qarabla Örnisani qo'ydi. Sal yiroqlashib telefonni oldi. "Voy. Ma'qul, bildim. Bormasam bo'lmamda." "Ma'qul. Men hozir borayamsa. Sal turib ko'rishaylik." "Kechirgizlam. Jiddiy ishim chiqib qoldi. Bormasam bo'lmaydi. Seni boshqa kuni o'yinday-a?" Örnisa bu gapdan toza xush bo'lgan bo'lsa-mu, chandurmay. "Kapta ketamsiz? Yilmi necha kun bo'ldi? Yana ketaman deysiz-ku. Men bilan zotli qoringiz yo'q" deb domsiy oldi. "Voy, undoq emas jinam. Menga qara. Seni har vaqt har doim sevg'inaman. Seni har vaqt har doim sevg'inaman. Lekin sal aldirash bo'lib qoldim.
Keyin cho'qim ko'nglingni elib olaman. Unda bo'lsa hozir ketmang. Sizni sig'inib ketirganman. Örnisa onun qo'lini tutib turib shundoq dedi. To'g'ri tushungan. Bormsam bo'lmaydi. Men ati kelamsammi, o'gilikisini ko'gilik kelama. Do'stlarim bilan o'ynab turgan. Undadoringga pul avatib qo'ydim. Yetmasa men gap qilgan. Hozir momsam bo'lmaydi. Xo'sh kuzlam. Ma'qul amsa, endi kelganda ajab tez ketaman deb. Ma'qul, xo'sh o'zing asra. Ma'qul, sizmi shu? Xo'sh. Ajabni tasdi ketdim, qir o'g'ri. Ketmay tura olammikin deb shunda qo'rqqandim desa, u menga yaqin kelsa badallarim tikalishib ketadi. Olvastini ko'rgandek bo'laman. Qir ablaq. Seni ko'rgimmi yo'q? O akelgan narsalarni to'nglatquga so'lov bilan tiqib qo'yib, hamda bir narsa yeydib turishi telefon sayridi. Voy, kim o? Bu men Örnisa. Men degan kim? Men Iqbol. Unutib qoldingizmi? Ha, Iqbol. Bir ishingiz bormidi? Mashinangiz o'ngshaldi, olib beramdim. O'rningizni aytib bering, o'zim boray. Men qasr choyxonasining qishida. Men hozir boray, sal turib ko'rishaylik. Ma'qul, sizni saqlayman. Qarg'anda beliq qarmoqqa ilinibdi. Bo'yi basti, chiroy turqi rostli bek kelishgan-kan. O'g'u do'st dushmanning ko'zidan o't chiqarib etgidek yigitga, lekin buncha tez ma'qul bo'lsam bo'lmaydi. O'zini toza bir yo'l o'rtib, ondan arlishiman. Örnisa taksi to'sibla qasr choyxonasining oldiga kelib, Iqbolga telefon qildi. Men kap bo'ldim, siz qayerda? Ishga kiring. Ma'qul. Örnisa ishga kirib, deraza tubidagi 2 kishilik o'rinda o'tirgan Iqbolni ko'rib, shu tarafga mandi. Iqbol bugun oxiranlik mayka, qora ishdan kiyib, qop-qora chichini maylab, keyniga ratlik tarab olgan edi. Kiyimlari, choch bosoni shundoq yara chiqqan. Ko'rganlar odam havas qilgudek kelishgan bo'lib ketgan edi. Iqbol Örnisani ko'rib, o'rnidan turdi. Örnisaning o'rnidan tortib, u o'ltirgandan keyin o'rniga berib o'ltirdi. Nima ichsiz go'zal qiz? Qahva ichay. Iqbol 2 kishilik qahva, ondan pisa, yana bir necha xil narsalarni buyurdi. Ayibga buyurmaysiz, sizdan so'ramaylam buyurtib soldim. Yaqay, hech qisi yo'q. Örnisa onunga qarab kulimsirab qo'ydi. Ular tog'dan, bog'dan paranlashib o'ltirib, tomoq yeyishdi. Asosan Iqbol jiqroq gap qilib, Örnisani kuldirib o'ltirardi. Endi mashinamni ilib olay, dedi Örnisa. Hoy bo'ladi. Qani yuring, ketdik. Hoy bo'ladi. Qani yuring. Remontxonaga berib, mashinasini olgandan keyin Örnisa uyga qaytmoqchi bo'ldi. Endi qayerga borasiz? Uyga ketaman. Nega boratdim? Bir ayaga berib o'ynab kelaylik. Ikkimizmi? Nima bo'ldi bo'lmamdi? Biz tanishqili tek bir kun bo'ldi. Hech nima bo'lmaydi. Keyin aldirmay bilish olmas. Yuring, berib o'ynab kelaylik. Rad qilmang Örnisa. Bo'ptila, uyga borsamiz zerikib o'tiraman. O'zim yolg'iz. Bu qayerga boshlaydi? Qani bir ko'rib boqaychi. Ma'qul. Qayerga bormiz? Bek yaxshi bo'ldi. Meni rad qilarmikin deb ansirgandim. Mashinangiz mishat tutib tursin. Bir mashinada mang'aylimi? Mayli. Örnisa mashinasini qo'yib qo'yib, Iqbol bilan birga mangdi. Iqbol Örnisani shaharni aylantirib yurib, kash qildi. Kechki tomoqni yeb bo'lgandan keyin, endi o'ynaydigan yerga mangdiq amsa. Degenicha shahar sirtiga qarab mashinani haydadi. Shahar sirtiga mangdiq-ku. Bu eskilik qilmasa menga. Nimish ma'qul deb mang'am bo'g'iydi. Bu kechida shahar sirtida nima bo'lmoqchi edi? Oldam xaltaga tushgan o'xshayman. Nima o'ylayapsiz? Chiroyingiz tutilib ketdi-ku. Eshitma. Biz qayerga mangdiq? Bag'ani bilasiz, dahshat payziga mangdiq. Shundaqmi ko'ramiz qani. Yomon niyatda bo'lgan bo'lsang, qanday qilmayki qani? Sen bilan hargiz yotoqqa kirmayman. Cho'ng yo'lda eskilik qilmaysan. Har qancha bo'lsin-mu. Hoy ansirman, sizga yomonlik qilmayman. O'ynatqili apmandam, xotirjam bo'ling-a.
Onun ko'nglikini bilgandek Iqbol shundoq dedi. Yoqay, nimishqa ansirayman? Ansirgan bo'lsam, siz bilan ma'atdimmi? Amsi yaxshi, kulib o'tiring, chiroyingiz turolmay. Iqbol bu shaharning qayerda o'ynaydigan yer bor, hammani biladi. Jamiyatdagi toshqal quloq kaslarning hammasi og'inisi edi. O'rnisani shahar sirtidagi yoshlar yig'ilib, gulxon yiqib o'ynaydigan qumliq ilib mangan edi. Yiroqdan har xil yo'riqlar ko'rinishga boshladi. U yer qayya? Dedi O'rnisa. Biz bordigan yer bog'ini bilib qolsiz. Yo'riqliq yaqinlashgan sari O'rnisa uning gulxon ekanligini bildi. Qator 10-20 yerda gulxon bor edi. Har bir gulxonning atrofida xeyli odam turardi. Ular mashinadan tushgandan keyin O'rnisa bu yerga qarab bakla hayron qoldi. Qator ketgan gulxonlar, o't yo'riqida o'ltirgan bir cho'plar. Har bir gulxondagilar 10 dan kam emas. Gulxonni cho'rdab, aroq ichib, tomoq chekib, usul o'ynayotdi. Gulxonni cho'rdab, aroq ichib, tomoq chekib, usul o'ynayotdi. Bu yerda kim bilan kimning kori? Naqshi muzikaga jo'r bo'lib, naqshi aytib usul o'ynab, butun g'amlarni cho'rib tashlab, yumshoq qum ustida erkin, ozoda o'ynayotgan, har xil hayolsiz qiliqlarni qilayotgan kishilar. Bu yer boshqacha bir dunyoga o'xshaydi. Bu yerdagi kishilar xuddi yovvoyi odamlarga o'xshaydi. Kiyim-kechaklarimi shundoq kalta, yerim yalang'och, badalari uchuq, tovlashib, varqirishib, chirqirishib, o'nta tur sakrishib degandek. O'rnisa bu yerga qarab o'nqib turib qoldi. Bu shaharda bundoq yaxshi yerning borligini hech bilmaydi ekanman desa, asli o'ynaydigan yer mushkan emasmi? Alfira, soniyalarni ilib kelsam bog'dek. Ay, nimani xiyol qilyapsiz? Hech nimani. Yuring o'ynaylamsa. Iqbol uning qo'ldan tortib elib mandi. Iqbol bir necha gulxonni o'ynab o'tgandan keyin o'ttirdagi gulxonning qishig'a u yerdagi qizlar bilan quchoqlashib, o'g'illar bilan boshlang'ich deb ko'rishdi. Ha, do'stlar, tanishtirib qo'yay. Bu yoq O'rnisa. Tanish bilinglar, ha? Yaxshimi O'rnisa? Tanishganimdan xo'shalman. O'g'illar shundoq debla bir-birlab kelib, uning bilan ko'rishdi. Qizlar bo'lsa, O'rnisaning chiroyiga qarab, uningga hasad qilib, chiroylarini purishtirib qo'yishdi. O'g'illar uning atrofidan ketilmayli qolgan edi. Eli ichimlik, eli yeydigan narsa, birdan chekadigan narsalarni tanlab, bas-basda usul naqshiga tortib, O'rnisani oromida qo'ymadi. Bundaq so'rinda albatta rad qilishga bo'lmaydi-da. Qizlar bir-biriga qarashib, bir narsalarni deb kusullashga boshladi. O'rnisa bir maydon usuldan keyin bir narsa ichmoqchi bo'lib menmaydi. Bir qiz uni qizdan putlab yiqitib etdi. O'rnisa yiqilib bo'lguncha bir qo'l uning qo'ldan tortibla tutib oldi. O'rnisamo daldugunib ketib, tortgan odamning ustiga tushdi. O'rnisaning qo'ldan tortqani Iqbol bo'lib, ikkisi tangli qum ustiga yiqildi. O'rnisaning badanidan tarqagan atirning hidi bilan yana bir xil puroq qo'shilib, Iqbolning sezgilarini o'yg'itib etdi. Mush vaqtda atrofidagilar bo'lmagan bo'lsa, O'rnisaning ta'mini bir tetigan bo'lsam, qancha yaxshi bo'ladi-ya. Bu asarning bugungi anglatishi mush yerda tugdi. Davomini davomli anglay olasiz.